assalomu alaykum haydovchilar va bo'lajak haydovchilar joninglar omonmi sog'misizlar qoidalarni o'rganyapsizlarmi Ana kecha -ke, darsimizni boshladik o'sha darslarimiz mavzularimizni o'ng qo'l qoidasi imtiyoz belgilari bo'lgan chorrahada qanday harakatlanishni o'tdik endi bu testimiz sal noodatiy bo'ladi bu testni man ko'rganman oldin bunaqasini o'sha video test deb nomladim buni o'zim nomladim balki bo'lgandir oldin mandan oldin bo'lmagandir ну no, bu bo testni qanaqa o'tkazamiz bu test как jonli bo'ladi savol so, hech narsa o'qimaysiz shunchaki savolni so, eshitasiz savol so, juda oson va sodda beriladi uh, rasm chiqadi savol so, aytaman ya'ni savolni aytganimdan keyin bu ani esda turadi eslab qolasiz chunki bunaqa testni ko'p qilamiz uh, savol so, beriladi uh, rasm chiqqandan keyin savol so, beriladi siz to'xtatasiz javobingizni aniqlab olasiz va biz nima qilamiz darsni shu bilan uh, pauza qilasizda man ichimda besh sekund sanayman e, keyin siz javobini срaзi aytib ketaveraman siz buni vaqtdi to'xtatib o'ylab olib keyin javobingizni tekshirasiz va man javobga ozgina izoh berib ketaman qanaqa ma'noda o'sha tushunmagan o'sha savolni полный nimaga javobi shunaqa bo'lganini tushuntirib o'tib ketaman shunaqa aniqlamiz siz faqat o'zi mandan oldin javobingizni belgilangda mandan oldin javobingizni belgi javobingizni tanlangda bilingda keyin mani javobim bilan o'zigizn savolingizni aniqlasiz solishtirasiz ho'p bo'lmasa boshladik bugungi mavzuyimiz o'sha kecha o'rgangan o'ng qo'l qoidasi ya'ni o'ng qo'l chorraqada harakatlanish o'ng qo'l qoidasini ishlatib bo'lmasa birinchi savol boshladik hammasi savol savollar bir xil deyarli hamma savol bir xil ho'p harakatlanish navbati harakatlanish navbati quyidagicha ya'ni birinchi bo'lib mototsikl o'tadi ikkinchi bo'lib mana bizda turgan avtomobil qizil avtomobil yo'tadi uchinchi bo'lib yuk avtomobili ho'p kecha o'rgangundik o'ng qo'l qoidasi kimning o'ng tarafi bo'sh bo'lsa o'sha birinchi yuradi to'g'ri yuk avtomobili o'ng tarafi bo'sh lekin u chapga burilyapti chapga burilgani uchun chorrahani o'rtasiga chiqib to'xtaydi qizilga yo'l berish uchun lekin qizil avtomobil yurolmaydi chunki mototsikli o'ng tarafida chunki qizil avtomobilni o'ng tarafida mototsikl bor shuning uchun tasavvur qilasiz yuk avtomobil chorraqaga kelib to'xtaydi o'sha paytda mototsikl birinchi qizil ikkinchi uchinchi yuk avtomobili endi harakatlanish navbati to'g'ri u harakatni birinchi boshladi lekin chorraqadan chiqib ketmaganini hisobiga yuk avtomobili oxirgi hisoblanadi keyingi savol ho'p harakatlanish navbati harakatlanish navbati quyidagicha biza birinchi nimaga tesmon chorraqada o'ng tarafi bo'sh bo'lsa bo'ldi o'ng qo'l qoyda ishlaydi Iı, kim to'g'ri yo'lda bo'lsa birinchi yuradi degan tushuncha yo'q bu tushunchadan qochinglar mana harakatlanish navbati boyag bundan oldingi rasmga sal o'xshab ketadi hop harakatlanish navbati quyidagicha birinchi yuk avtomobil ikkinchi mototsikl ho'p yuk avtomobil nimaga birinchi chunki u chunki uni o'ng qo'li bo'sh keyingisi harakatlanish navbati biza birinchi nimaga mototsikl birinchi e'tibor beringlar yuk avtomobili qayerdan chiqyapti yondosh hududdan ya'ni oxiri berk ko'chadan chiqyapti oxiri berk ko'chadan chiqish bu chorraq hisoblanmaydi demak bu yondosh hududdan chiqyapti yuk avtomobilini o'ng tarafi bo'sh lekin biza unga nisbatan asosiy yo'lda bo'lganimiz uchun u bizani o'tkazib yuborish kerak degan qoida bo'ladi bu belgini hali o'tganimizda yana tushuntirib o'tamiz bu bu belgi o'ng tarafdagi ko'cha oxiri berk ko'cha degan ma'noni bildiradi tупик shuning uchun bu tupikdan chiqish ya'ni yondosh hududdan chiqish choraqa hisoblanmaydi bu yerda chorraqa yo'q o'ng qo'l qoida ishlamaydi ho'p keyingisi harakatlanish navbati juda zo'r savol juda qiziq savol faqatgina e'tibor berib qarasangiz bo'ldi hop harakatlanish ketma ketligi quyidagicha birinchi bo'lib b bir tramvay o'tadi nimaga o'zaro tramvaylar ham o'zaro o'ng qo'l qoidasiga bo'ysunadi Agar bosa, tramvay agar bitta o'zi bo'lsa u shoh kecha o'rgatganimizdek u birinchi o'tadi lekin ikkita tramvay bo'lsa ular ham o'zaro o'ng qo'l qoidasiga bo'ysunadi birinchi b tramvay ikkinchi a tramvay uchinchi bo'lib biza to'g'riga harakatlanamiz tamom ho'p keyingisi kim yo'l beradi kim yo'l beradi yuk avtomobili yo'l beradi nimaga o'ng qo'l qoidasi bu chorraqa yo'llarning bir sathdan ayrilgan joyi hisoblanadi bu simon chorraha shuning uchun bizani o'ng tarafimiz bo'sh bo'lgani uchun biza birinchi harakatlanamiz yuk avtomobili bizaga yo'l beradi ho'p bundi savoli sal boshqacharoq mana biza chorrahadan o'ngga burilmoqchimiz kimga yo'l berishimiz kerak kimga yo'l berishimiz kerak hop bizlar hech kimga yo'l bermaymiz tushunarli chunki bizar o'ngga burilyapmiz qizil avtomobil o'ng qo'li bo'sh u chapga burilayotganda bizani o'tkazib yuboradi qizil avtomobil choraqaga chiqib to'xtaydi o'sha paytda bizla o'nga ketauramiz keyin orqadan qizil keyin mototsikl harakatlanib ketadi hop keyingisi rasmga diqqat bilan qaraymiz va o'ng qo'l qoidasi bo'yicha harakatni boshlaymiz harakatlanish navbati harakatlanish navbati quyidagicha birinchi tramvay ikkinchi biza uchinchi qizil avtomobil nimaga biz ikkinchi yuryapmiz nimaga tramvay bilan qizil mashina birga yurib ketmayapti o'ng qo'l qoidasi on unda buziladi qizil avtomobil hech qachon bizadan oldin o't olmaydi eslab qolasiz tramvayni o'tkazib yuorgandan keyin o'ng qo'l qoidasini ishlatamiz i̇şte, ho'p ana endi bunga ham diqqat bilan e'tibor berasiz juda qiziqarli savol harakatlanish navbati hop oh, harakatlanish navbati quyidagicha tramvay bilan yuk avtomobil birga harakatlanadi chunki yo'li kesishmayapti. oxirgi oh, bo'lib biz o'tamiz yoki ikkinchi bo'lib juda oson savollar so ko'rdinglarmi faqat o'rgansak bo'ldi o'ng qo'l qoidasi kimn o'ng qo'li o'sha bo'sh bo'lsa o'sha birinchi chapga burilayotgan odam ro'parani o'tkazib yuboradi haydovchi va tramvay shoh. keyingisi harakatlanish navbati rasmga diqqat bilan e'tibor berasiz menimcha savolni so javobi tayyor ikkita tramvay bir vaqtda birinchi bo'lib yuradi biza chorrahadan ikkinchi bo'lib harakatlanamiz bu juda oson keyingisi voy mana shu vasще zo'r savol hop harakatlanish navbati diqqat bilan qaraysiz ho'p birinchi tramvay o'tadi bilamiz tramvay shox ikkinchi biz o'tamiz bizani ikkinchi o'tishimizga sabab yashil avtomobil qilayotgan manvor agar yashil avtomobil to'g'ri yurganda ikkalamiz birga o'tardik yashil bilan biza bilan yashil birga o'tardi ana o'shaning uchun hozir yashil chapga burilayotgani uchun bizaga yo'l beradi biz ikkinchi va yashil avtomobil oxirgi bo'lib chorrahani kesib o'tadi to'g'rimizdagi sal ko'rinmayotgandir mabu mototsikl chapga burilmoqchi yaxshilab e'tibor berasiz ho'p harakatlanish navbati quyidagicha nimaga biz birinchi chunki bizani o'ng qo'limiz bo'sh Bizdan keyin oq ok avtomobil yuradi keyin mototsikl ro'paradagi juda oson qoida bu rasmlarning zo'r tarafi biz ichida de turamiz-da, hali keyingi testimizda ham xuddi shunaqa keyingi testimiz undan ham qiziq bo'ladi Hozir сразу chiqaraman uni ham qarasangiz A, motion, e, koyuligand, koyuligand. bu yerda mashinani ichida o'tiribmizda ko'p rasmlarda moshina tepadan qo'yilganda izometriyadan qo'yilgan bu frontaлnый deyiladi bu rasmlar ancha yaxshiroq nimaga chunki haqiqiy hayotdagidek savolda bu biz hech qachon chorahaga borganimizdan keyin tepadan qaraymizku uchta moshinani tepadan ko'rmaymizku shu moshinani ichida o'tirib ko'ramiz agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz man pоворниm o'nga yoqqan agar shularga ham e'tibor berishingiz kerak pоворникda man поворотникr bo'yicha ma'lumot bermayman bir ikkita rasm xirra bo'lib qolgan bo'lsa bo'lishi mumkin lekin asosan poврник aytmayman chunki o'quvchi bularni o'zi tahlil qilishi kerak ana o'shanda natijaga erishamiz keyingisi ho'p kim chorrahadan birinchi o'tadi manimcha bu ham juda oson savol chorrahadan birinchi bo'lib bizlar o'tamiz chunki ro'paradagi transport vositasi chapga buriladi bir yuz yettinchi bandida manimcha teng ahamiyatli yo'llarda chorrahadan chapga burilayotgan haydovchi ro'parani o'tkazib yuborish kerak degan qoida bo'lardi shu qoidani ishlatamiz keyingisi zo'r savol mana ya. shu ham endi bu yerda o'ng qo'l qoidasi ishlaydimi nima deb o'ylaysizlar to'rtta tarafda ham moshina bor hammani o'ng qo'li bo'sh mas zaynit hammani o'ng qo'lida odam bor o'ng tarafida endi bu yerda qoidada bu narsa haqida hech narsa yozilmagan lekin bir ikkita nazariya yuradi ya'ni to'rtta tarafdan man buni darsda ham tushuntirganham yo'qmi hozir eslolmayapman нu hozir aytib o'taman ho'p test ishlash jarayonida ham baribir dars o'tib xato kamchiliklarimizni to'g'rirlab ketamizda o'shanig uchun ho'p endi o'ng qo'l qoidasida to'ppa to'g'ri choraqadan to'rtta moshina bittadan kelib qolishi ham mumkin mingtadan bitta bo'ladigan vaziyat kamdan kam holatda bo'ladi lekin bu yerda bitta nazariya bor ya'ni bo itibari, ya yana, uh, bo qsopke otep, qsopke bu yerda o'zaro haydovchini bir biriga bo'lgan hurmati e'tibori yoki yana bo'lgan hurmati hisobga o'tib hisobga olamizda bu yerda bitta transport vositasi hozir qo'lini uh, uh, farasini yoqib o'chirib дальний ближний yoqib o'chirishi kerak yoki kimdir qo'lini chiqarib man oxirgi yurishga roziman degan ma'noda ishora berish kerak ya'ni tasavvur qiling mana biza hozir haydovchini madaniyati va etikasidan foydalanib biza farani o'chirib yoqdik ya'ni man oxirga o'tishga roziman deb ishora berdik ya'ni qo'limizni chiqardikmi yo farani o'chirib yoqdik ana o'sha paytda bizani yo'q deb hisoblaydi qolgan uchta moshina bizani yo'q deb hisoblasa kimni o'ng qo'li edi mototsiklni demak mototsikl birinchi ikkinchi avtobus uchinchi yuk avtomobili va chorraqadan oxiriga biz o'tamiz nimaga chunki biza farani o'chirib yoqib biza oxirga o'tishga bu uh, rozimiz degan ma'noda ishora berdik Xo'p, keyingisi harakatlanish navbati kim birinchi kim ikkinchi kim uchinchi Xo'p. harakatlanish navbati quyidagicha birinchi bo'lib tramvay yuradi ketdi keyin o'ng qo'l qoidasini izlatasiz. yuk avtomobil ikkinchi qaranglar bizlar bilan tramvay birga yursa nima bo'ladi degan savolga qaytamizda de. bizar bilan tramvay birga yura olmaymiz. Biz ko'kka oldidan o'tishimiz mumkin emas tramvay tramvay biza ko'kka oldidan o'tyapmiz yuk avtomobilii oldidan o'tyapmiz undan oldin o'tolmaymiz tramvay shox uni o'tqazib yuborgandan on keyin o'ng qo'l qoidasi boya bu bo'yicha test ko'rdikku faqat biza buyoqdagi rasm edik hozir qaysi edi mana mana bu rasmda tramvay birinchi bo'ldi qizil bizaikki yo' yo bumas bu to'g'ri kelmaydi misolga hozir ko'rdiu shunga o'xshash rasm bor ediku xuddi shuni aytmoqchimanda adashtirdimadashman bo'pti mayli hech narsa qilmaydi hamma katta shaharlarda ham kichkina ko'ngilsizlik bo'lib turadi ho'p tramvay birinchi tramvay bunaqa chorog'ida shox u birinchi u o'tib ketgandan keyin o'ng qo'l qo'yadi bizlarni o'ng tarafimizda yuk avtomobil bor <laughs> yuk avtomobil shuning uchun ikkinchi biza uchinchi bo'lamiz biza yuk avtomobildan oldin kesib o't olmaymiz tramvay bilan bir vaqtda bu xato keyingisi harakatlanish navbati kim birinchi kim ikkinchi to'g'ri topdinglar biza birinchimiz hop yana bitta to'g'ri topdinglar agar to'g'ri topgan bo'lsanglar u ham birinchi ya'ni yo'llar kesishmayapti ikkalasi bir vaqtda harakatlansa bo'ladi juda oson tasavvur qiling biz chapga burilyapmiz chapga burilyapmiz u o'ngga burilyapti nimaga u bizaga yo'l berish kerak to'g'ri o'ng tarafda bizamiz lekin yo'limiz kechmayapti-yu. u meni oldimdan o'tmayapti-yu. shuni hisobiga bizani oldimizdan o'tmayapti-yu. keyingisi mana bir yo'nalishda harakatlanadigan tramvay teng ahamiyatli yo'llarda keyingi harakatdan qat'iy nazar tramvay ustunlikka ega ya'ni tramvay bilan bitta yo'lda ketyapmizmi qayerga yurishdan qat'iy nazar tramvayga yo'l berishimiz kerak relsli transport vositasiga relssiz transport vositasi yo'l berish kerak tramvay birinchi biza ikkinchi bu juda oson savol keyingisi hop harakatlanish navbati manimcha bu savol esinglarda bo'lsa kerak boya birinchi chiqqan savol manimcha shu edi yana o'sha qoida o'ng qo'l qoidasidan tashqari ikkinchi anuni ham ishlatamiz qoidani chapga burayotganda ro'padan o'tqizib kerak o'k yuk avtomobili kelib choraqaga to'xtaydi o'sha paytda mototsikl bir biz ikki yuk avtomobili uch buni boya birinchi amizni ko'rdik ikkita bo'lib qolibdida ho'p harakatlanish navbati ketma ketligi bir ko'k ekan qizil ham ko'k ekan bir ekan yashil ham bir ekan chunki uchalasi bir vaqtda harakatlansa bo'ladi chunki bu yerda no, yo'llar kesishmayapti agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz uchalasi bir vaqtda yuradi o'ng qo'l qoidasini bitta narsasi man chalg'itadigan tarafi yo'llari kesishmasa bir paytda harakatlansa bo'ladi degan qoidani eslab qolishinglar kerak ho'p bo'lmasa tushunarli bu, bu narsa manimcha darsimiz ha yana bor ekan ho'p harakatlanish navbati bo'pti yashil avtomobil nechinchi o'tishini topinglar yashil avtomobil choraqadan nechanchi bo'lib o'tadi yashil avtomobil chorahadan nechinchi bo'lib kesib o'tadi Mana desa agar topgan bo'lsanglar yashil avtomobil chorahadan ikkinchi bo'lib o'tadi chunki mana bu mashinaning imtiyozli transport vositalarini topamiz imtiyozli transport vositasi agar miltillovchi qizil çı chirog'ini qizil yoki ko'k chirog'ini va tovushli ishorasini yoqqan bo'lsa u demak birinchi va undan keyin o'ng qo'l qoidasini ishlatamiz как tramvaydan ham imtiyozga ega bo'lgan holda deb o'rganamiz hop bu tushunarli ana ikkita ko'k bilan qizil bir vaqtda yuradi chunki ularni yo'li kesishmayapti mana darsimiz tugadi shu narsani o'rgatmoqchi edim ho'p bo'lmasa buni ko'rdik o'ng qo'l qoidasini o'rganib olaverasizlar kerakli bo'ladi kerak bo'ladi ayniqsa o'sha haydovchilik guvohnomasiga imtihon topshirayotganda ham bir muncha savollar bor hop agar savolinglar bo'lsa qanaqadir fikr takliflar bo'ladigan bo'lsa izohlarga komentariyaga yozasizlar balki savol ko'ringani yaxshidir balki variantlari bilan bo'lgani yaxshidir ko'ramiz uyog'ini farqi yo'q manimcha mana shu usul ham yaxshi uyog'i sizlardan tanlasanglar aytsanglar xudo xohlasa yana ko'rishguncha keyingi videoni hozir сразу chiqaramiz unisi imtiyoz belgilari bo'yicha agar mehnatimiz sizga yoqayotgan bo'lsa layk bilan